Adabimni buzmay, jippilamay mana shu yerda oynash bo'ptimi? Bugun bizni bayramimiz dado. Qarang aka, qo'ni aka. Hozir pishding o'sha. Ayasi, bu bolalaringni qara. Chanqadim dado. Домашний gazeta kerak emasmi? Ha? Man u ayin damlab bergan choyni ich. Qo'nmasdi, dada shashlikmi? Shashlik yeguncha muni yeyish, man manoni yeyishyapman. Dado, biz ham mana unga chiqaylik. Ha, mashinga chiqaylik. Nechi pul ekan aka? 10 mingdan aka. O, qimmat ekan. A, ketdik bolalarim, ketdik. Bizchi dada. Bolalarim, uncha mazza. Bo'ldi, e. Pulimni ham tugatishib yubording. Dado, мороженое olib bering bo'lmasa. Ha, dada. Pitimga beramanmi? Halo. Мороженое shirin bo'lsa kerak a? Men ichmasam. Ha, yo'q. Men yeyman. Rahmat xola. Menga ham ber, menga ham ber. Kimdan olishding? Men senlarga maslahat tarbiya berganmidim, ha? Men emas akam. Kash oldimga. Bayram.